Ha xotin, tinchlikmi, kayfiyating yo'q? Doktorga borgandim. Xo'p. 3 kun umrim qolibdi. Nima deyapsan, xotin? O'ylab gapir. Har gapga ham farishtalar omin deydi. Mandan keyin tog' o'tmang. Agar ko'z ostingizga olganingiz bo'lsa, ayting. Manzilini bering, ismini bering. Unaqa yomon narsalar haqida umuman o'ylama, xotin. Feruza Mega Planetda orqasida 42-dom. Qandoq yashayman, xotin? Shu haqida o'ylayapsanmi? Ketish shunchalik oson ekanmi? Nigora Kadishevada turadi. Dili og'riydi ham demaysan, ey? Uchtepa hokimiyatining orqasida. Ismini aytmadingiz. A dili dedim-ku. Hali san bilan ko'p umr guzaronlik qilamiz. Quyliq mostni oldidagi dom. Nigina vannasi ham ishlamaydi bechorani. 3 kun deydi ya. 3 kun qiynaydi hijron. E, azali uyga mumkin emas qo'shiqi. Nimalar deyapman, ey? Mudhish voqea Toshkent shahrining Yunusobod, Chilonzor hamda Kadishva nuqtalarida ayanchli qotillik yuz berdi. Eng e'tiborli jihati, uchala ayolning ham qotili bir kishi. Bu killer hech qanaqa iz qoldirmagan va bir xil usulda bu qotillikni amalga oshirgan. Nasibasi uzilibdi-da bechoralarni. Boshqa variantingiz yo'qmi, dadasi? Yo'q, xotin, menda boshqa variant yo'q edi. Ha, mayli. Alo. Nigina, joningdan umiding bo'lsa shahardan chiqib ket. Bu hammasi tuzoq degan xotinim yirtadi aytib qo'y ushlasa.